Assalomu alaykum aziz tumandoshlar. Mana xabaringiz bor, ijtimoiy tarmoqlarni kuzatar ekanmiz. Ijtimoiy tarmoqlarda bugungi kunning dolzarb mavzularidan biri ekologik vaziyatning ifloslanishi. Umuman havomizni mana shu Toshkent shahrimizda, qolaversa viloyat tuman shaharlardagi ob-havoning keskin ifloslanishi bo'yicha ko'plab fikrlar ilgari surilmoqda. Aziz tumandoshlar, to'g'ri, bu fikrlarni to'g'ri qabul qilgan holda bu narsani, bu holatlarni oldini olish bo'yicha birinchidan o'zimiz faol ishtirok etishimiz kerak. Jumladan mahallalarimizda, ko'chalarimizda, xonadonlarimizda chiqindilarni olib ko'chaga tashlamaslik, uni o'zining maxsus joylariga tashlasak maqsadga muvofiq bo'ladi. Darhaqiqat bugun tumanimizda chekka qishloqlarda fermerlarimiz mana shu havomizni tozaligini saqlash maqsadida dala chetlariga ko'plab manzarali, mevali ko'chatlarni eksak, albatta havomizni ifloslanishini oldini olgan bo'lamiz. Mana respublikamizda yashil makon loyihasi borasida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Bu borada tumanda ham shunday izchil ishlar davom etmoqda. Hurmatli tumandoshlar, mana shu yashil makon loyihasida faol ishtirok etaylik. Mana kuzgi ko'chat ekish ishlari davom etmoqda. Qancha ko'p ko'chat eksak, qancha ko'p obodonchilikni saqlasak, mana shunday musaffo havomiz tozaligi saqlagan bo'lamiz. Hurmatli tumandoshlar, mana shu masalada faol ishtirok etishingizni so'rab qolaman.